Bo'ladigan kiyimlar bo'lsa, olib kelsanglar, bemalol olib qolishaverar ekan. Mana. Hali savob ham bo'ladi. Uyda bekor yotgan olib kelib, mashinkalarga bersanglar, qiynalgan insonlar olishaveradi. Yangi oyoq kiyimlarimiz ham bor ekan. Ichkarida ham kiyimlarimiz bor ekan. Xo'p, hurmatli aziz qadrdonlar, mana eski bozordamiz. Mana narsalar ko'ryapmiz. Mana bu joylashgan joyi Andijon viloyati. Yangi bozor. Xo'p. Bu yoqdan kirganlarda Korzinkani yo'li bilan kirasizlar. Kapital bank bilan kirasizlar. Bu yoqdan kirganlarda.